Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Surxondaryo viloyat arxiv ishxonasi boshqarmasi tomonidan 2023 yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bugungi kunda viloyatimizda 10 davlat arxivlari hamda 6 shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari faoliyat yuritib kelmoqda. Viloyat va tuman davlat arxivlari tomonidan 2023 yil davomida jami 1 milliard 636 million so'm mablag' ishlab topildi. Shundan davlat arxivlari tomonidan 1 milliard 110 milyon so'm mablag', shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan esa 526 milyon so'm mablag' ishlab topildi. Daromadlar asosan tashkilotlar hujjatlarni ilmiy texnik ishlov berish, tartibga solish, me'yoriy hujjatlarni tayyorlash, hujjatlarni depozitlar saqlash, mavzuli so'rovlarni bajarish, turli interaktiv xizmatlar ko'rsatish va hamda boshqa xizmatlar ko'rsatish hisobiga olingan. Ushbu arxivlar tomonidan 2023 yil davomida reja bo'yicha barcha ko'rsatkichlar bajarildi. Shuningdek, arxivlar hujjatlarini elektron nusxasini yaratish bo'yicha 10.433 saqlov birligidan 1.372.344 dona sug'urta kadri yaratildi. Bugungi kunda davlat arxiv idoralari tomonidan arxiv ishini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Tarmoqni rivojlantirish bo'yicha arxiv ishi boshqarmasi tomonidan turli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Muntazam ravishda monitoring olib borish, yuqori yutuqlarga erishgan arxivlar, rahbarlar va xodimlarni rag'batlantirish, direksiya yig'ilishlarida muhokama etish, chora-tadbirlar belgilash va hokazolar shular jumlasidandir. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari yuzasidan 2023 yil davomida davlat arxivlari tomonidan 3692 mavzuli, 13167 ijtimoiy huquqiy so'rovlar bajarilgan. Shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan 8452 so'rovlar bajarilgan. Shuning 18352 davlat xizmatlari markazi orqali kelib tushgan, 8 esa pochta orqali kelib tushgan. 79 fuqarolar tomonidan bevosita arxivga kelib murojaat qilishgan. Barcha murojaatlarga arxiv xodimlari tomonidan o'z vaqtida o'rganib chiqilib, javob berilgan. Bugungi kunda arxivlardagi barcha xizmat turlari joylardagi davlat xizmatlari markazlari orqali onlayn xizmat ko'rsatish tizimiga o'tkazilgan. Onlayn xizmatdan foydalanib, arxiv ma'lumotnomasini olishlaringiz mumkin. Arxiv binolarini qurilish va rekonstruksiya ishlarini olib borish holati yuzasidan boshqarma va davlat arxivlari tomonidan arxiv binolarini kapital ta'mirlash va yangi bino qurish bo'yicha viloyat va tuman hokimliklariga investitsiya dasturiga kirish uchun muntazam ravishda takliflar bilan murojaat qilinmoqda. Xususan, joriy yilning 20-iyun kuni Denov tuman davlat arxiviga davlat xususiy sherikchiligi asosida to'liq tadbirkor hisobidan barcha sharoitlarga ega zamonaviy ko'rinishdagi 150 ming saqlov birligiga ega bo'lgan yangi arxiv binosi qurilib, foydalanishga topshirildi. Bu arxivlarda ishlaydigan xodimlarimiz uchun hamda arxivga murojaat qiladigan fuqarolarimiz uchun ham quvonchli yangilik bo'ldi. Biz bu turdagi ishlarni yanada ko'payishda hamda sohamizni rivojlantirishda harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.